Muborak Ramazon oyiga tayyorgarlik degani muhtaram azizlar, biz osh-ovqat yeguliklarimizni hozirlashlik emas, balki muborak Ramazon oyiga ruhiy jihatdan biz tayyor bo'lishimiz kerak. Ya'niki Ramazon oyi qanaqa oy? Ramazon oyi tavba oyi. Ramazon oyi gunohlar kechiriladigan oy. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, kimga Ramazon oyi kirsa-yu, uning gunohlari kechirilmasdan Ramazon oyi chiqib ketsa, uning burni yerga ishqalsin, ya'ni xor bo'lsin dedilar. Demak, biz bu muborak Ramazon oyiga tayyorgarlik ko'rishligimiz uchun, ya'niki gunohlarimiz kechirilishligi uchun nimalarni hozirlashimiz kerak? Insonning gunohi kechirilishligi uchun banda bilan bandaning o'rtasidagi bo'lgan gunohlarga u sohibini, egasini rozi qilishlik kerak bo'ladi. Muhtaram azizlar, muborak Ramazon oyi taqvo oyidir. Muborak Ramazon oyining fazilatlaridan insoniyatga, mu'min musulmonlarga taqdim etadigan eng ulkan hadiyalaridan bittasi Ramazon oyining ro'zasi o'z sohibiga taqvoni hadiya qiladi. Taqvoni unga ulashadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey mu'minlar, mana shu joyga e'tibor beraylik. Allohu taolo ey mu'minlar degan jumlani keltirganda biz uchun eng sharafli bo'lgan unvonni zikr qilgan bo'ladi. Mu'minligimiz eng katta sharafimizdir. Alhamdulillahi robbil alamin. Ey iymon sahoblari, deyapti Alloh taolo. Buning orqasidan keladigan xitob, buning orqasidan keyin keladigan buyruq mana shu iymon taqozosiga tegishli bo'lgan, mu'minga xos bo'lgan buyruq keladi. Alloh taolo aytadiki, ey iymon keltirganlar, sizlardan oldingilarga farz qilingani kabi sizlarga ham roza farz qilindi, toinki taqvodor bo'lishliklaring uchun, deb Alloh taolo marhamat qiladi. Demak, rozadan ko'zda tutilgan maqsad inson taqvoni o'rganadi. Demak, taqvoni qanaqa o'rganadi desa, ulamolar bunga juda ham ko'plab misollarni keltiradi. Misol uchun qarang, Ramazon oyida bir kishi yeydi, bir kishi chanqaydi, lekin huzurida suv turibdi. Qo'lini uzatsa suvga yetadi, chanqab turibdi, o'sha suvni ichmaydi. Taom och qolgan, taomga qo'lini uzatsa taomga qo'li yetadi, lekin shu taomni yemaydi. Endi inson shu malakani o'rgandimi, ya'niki o'zi shu narsaga muhtoj bo'lib turib, nafsi xohlab turib, undan tiyilishlik malakasiga ega bo'ldimi, endi u gunohlarning ichida yurib, qo'lini uzatsa gunohga yetadigan odam, xuddiki ro'zador odam chanqaganda qo'lini uzatsa suvga, taomga muhtoj bo'lganda taomga qo'li yetganda o'zini tiyganligi singari gunohdan o'zini tiyishlik malakasiga ega bo'ladi.